Akaxon mohit olib bering yurtimnikidan. Ma. Mana o'zidachi. Ha bo'ldi aka. Qaytimiga mana undan olib olyapman. No, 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 no. Nima deyapsiz, do'mbon? Puldan muammo yo'q. Hozir telefon qo'raman. Qayerdan olding? Nima ishim bu? Menga ber. Bermayman, sotaman. Nechi pul sotasan? 100 ming. Yastig'imni tagidagi pensami kim oldi? Mana akajon, chotga chiqdi. Xush kelibsan. E, gap yo'q usta aka. Mana rahmat, sog' bo'ling. E, pulingni solib qo'ysangchi. San bilan bizni o'rtamizda qolib ketamidi? Bir oyga surishga ketamiz. Rahmat aka. Ha, birinchiga qalaysan? U kuni sochingni olib qo'yarim, esladingmi? Ha, ha aka. O'shanga poni bak benzin qo'yib yubor, 95. Dada chang'a ketgan bo'lsangiz, podvaldan muzdekkina kompot ochib berardim. Yo, o'g'ilda qishda ichamiz kompotni. I, qish qachon keladi? Havo sovuganda keladi. Havo soviganmi man qattan bilaman. Havo sovugani shu kurtka, shapka kiyib olgan bo'lasiz, o'sha yerdan bilasiz. Dada? Dada endi ichamizmi? E, kartaga pul tushmabdi. San to'lab olgin, tushish bilan men senga yechib beraman. Aka, man pulim yirtiq edi-da. Yirtiq pul olishmasa kerak, to'g'rimi? E, bo'ldi, qo'yaver, kartaga pul tushdi. Aka, qorin rasadan bo'lyapti. Hazm qiladigan biror yaxshi so'z bormi? E, borda, mana yangi keldi. Sayirmi, Gruziyani suvi. O'zim ham ovqatlangandan keyin bitta ichib yuboryapman, вообще mazza qilyapman. Zo'r ekan mana shu. Aka, menga ham shu suvdan bering. Yo'q, puling yirtiq ekan, va butun pul olib kel. Jahon aka, bo'lmasam siz to'lab turing, yamab beraman. Uka, plasimda pul yirtig'ida. Yirtiq pul olishmaydi bular. Sensiz yotolmam, seni boshdan o'paman, disham gelmez. Oshga erimaysan mabodo. Nimaga? iPhone 7 chiqibdi-yu. Hali olganim yo'q. Yo, baba olasizmi o'shani? Ha? O'shanda erimay qo'yaverasiz. Siz nimadir olasizmi deb, men 3 kundan beri hech narsa yeganim yo'q. Ha, bo'pti, yur, shunaqa bo'lgan bo'lsa. Ketdik. Bir kishilik osh nechi pul o'zi? Bizda choy, to'rtdan bir non, salat va shu bir kishilik osh xizmati ichida 20 ming so'm. Aka, 2000 dollarlik telefonga 20 minglik osh olib bermasangiz kerak, o'rtoqlarimni chaqiraman. Ha, bo'ldi, sen o'rtog'ingni chaqirib turavergin, men oshga qalaycha yetaman ekan. Balla